Assalomu alaykum qadrdon kanalimiz a'zolari. Mana bugun 9-may 2025-yil navbatdagi Laboga mana chiroyli bo'lgan tunika shipkani qilib bo'ldik. Laboni egalari YouTube kanalimizdan ko'rib, qiziqib obuna bo'lib, Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Yuksalishdan keldi. Laboni hamma joylari shimizalatsa qilingan. Mana ko'rishingizda orqasidan pollari bor, peneplekslari bor. Bu joylari mana 1,5 santimetrdan 2 santimetrdan ichkariga bukib qaytarilgan. Qo'l ilmaydigan holatda bo'lgan hammasi. Peneplexlar tiqib chiqilgan. Buni nimasi, foydasi tunikani tirab turadi, orqaga asosovni birdek o'tishini oldini oladi. Mana bu rezinkasi bo'ladi, mana bolaga shunaqa silliq rezinkalari ham bor. Choksiz tunikalari ham bor. Akkumulyator to'sadigan sandiqlari bor. Mana bunaqa bagajlari ham bor, ko'raverasizlar. Mana shunaqa bagajlari ham bor. Koreyskiy bagajlar bilan o'xshab chiqadi. Xo'p, shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, manzilimiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani, Bordon qishlog'i, svetofor yonida 1 soat ichida o'rnashtirib beramiz. Ishlarimiz yoqsa, tanishlarga, yaqinlarga, labo olgan akalarga, laboga qiziqqan akalarga ana shu videoni jo'natib qo'yarasizlar. Kamchiliklarni ham bemalol kommentariyaga yozib qo'yishingiz mumkin. Yangi ishlardan chiroyli qilib o'rnashtirib, to'g'rilab ketamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'ling.